Pomodoro usulü deyildi. Saatten poş mümkün. Şokolatka işiz mümkün. Babi Instagram'a kras. Lekin okumayansız oza. Şunda ka motivatsiya keladi o'qishga. Çünkü siz azdaki 2500 uval bo'ladi. Zato 2500 uval bo'lmaydi. 2 sutka davomida javob berib chiqaman. Ben Azrahimov, doktor, vrach, ingliz tili o'qituvchisi, ingliz tilini o'rganib, darsam berganman. O'quv markazida menejerim bo'lganman. Undan tashqari maktab direktori degan bo'ladi. Hozirgi kunda Merit Education, Merit School, Bayan Kids, Vector School'da co-founder, operatsion direktorman. Bizning biznesimiz asosan ta'lim sohasida bolalarni o'qitamiz. O'sha 2 yoshdan boshlab, bog'cha bolalaridan boshlab turib, toki 11-sinf maktab bolalarigacha o'quv markazi sifatida ingliz tilini o'rgatamiz o'quv markazida va maktabimizda hamma fanlardan maktabdagi va undan tashqari qo'shimcha fanlardan ham dars beramiz. Asosiy sohamiz bu bolalarga ta'lim berish. Yosh bolalar bo'ladimi, kattalar bo'ladimi, o'rta yoshlilar bo'ladimi, hammaga mudayom obrazovaniya. Hozir meni ko'rayotganlar asosan yoshlarligini hisobga oladigan bo'lsa, demak, asosan o'qish va ishni balansini qo'yib olishimiz kerak, chunki hali o'zingizlarning oilangizlar yo'q, ota-onangizlar ham mayli menga yoqtaj etmasan ham, o'qishingni o'qi deydigan paytdasizlar. O'shaning uchun ham eng yaxshi balansni qo'yib olish bu usuli. Men nima qilaman? Ishga kelganda, demak, siz demak o'qishga kelganda nima qilsangiz bo'ladi? Bezovta qilmanglar meni. Bu kim o'lib qolmasa, bu kim kasal bo'lib qolmasa, iltimos telefon qilmanglar. Telegramdan yozinglar yoki xabar yozinglar deysiz mumkin bo'ladi. Ishni uyga olib kelmaslik uchun ham xuddi shu ishni qilish kerak. Misol uchun men shomdan keyin top etib o'chirib qo'yaman yoki bu kim telefon qilsa ham ko'tarmayman. Mana shunda ish uyga kirib kelmaydi va uy ishga kirib kelmaydi. Hamma narsaga ulgurish uchun David Allen'dan o'rgangan oddiy qoidalarimiz bor. Birinchi qoida bir kunda bitta katta ishni qilish kerak. Ya'ni 4 soatmi, 3 soat vaqt ajratib turib, o'sha ish tugamaguncha to'xtamasdan o'sha ishni bajarish kerak. Misol uchun qanaqadir prezentatsiya tayyorlamoqchisiz, yoki kim bilandir uchrashuvingiz bor, yoki qanaqadir borib nimadir muzokara qilib kelishingiz kerak, yoki qanaqadir dissertatsiyangizni tugatishingiz kerak, o'qishingizni tugatishingiz kerak, yoki qanaqadir kursni tugatishingiz kerak. Bir kunda agar 4 soat, 5 soat, 6 soatlik narsa bo'lsa, shuna o'tirib, shuna yopishib tugatib qo'yish kerak. Chunki ertasi kunga indinga qoldiriladigan bo'lsa, har safar mentalni, ya'ni miyangizni tayyorgarlik qilib, o'sha narsaga kirishguncha vaqt ketadi. Mana shu tayyorgarlik har safar yarim soat, 1 soat vaqt yig'ilib, 1 soat, 1 soat 3 soat vaqt uval bo'ladi. David Allen'ning ikkinchi aytadigan qoidasi bu 2 daqiqadan kam vaqt oladigan narsalar bor-da. Masalan, uchun bitta odamga nimadir yozib yuborishingiz kerak, qanaqadir bitta ishni jo'natib yuborishingiz kerak yoki qidirib topib javobini aytib yuborish kerak. 2 daqiqadan kam vaqt oladigan har qanaqangi ishni hoziroq qilish kerak. Bizda mana shunaqa mayda ishlar yig'ilib qoladi-da. Keyin ertaga endi bitta qaraganimizda bir dunyo ish bo'ladi. Keyin qilishga ham qo'rqamiz. Demak, ikkinchi qoidamiz 2 daqiqadan kam vaqt oladigan har qanaqangi ishni darrov tugatib qo'yishimiz kerak. Mana shunaqa qilaman. Agar bitta narsa kam vaqt oladigan bo'lsa, sразу telefonimni olaman yoki sразу chaqiraman yoki sразу yozaman-da, o'sha ishni darrov tugatib qo'ya qolamiz. Bu mana shu hamma narsaga ulgurishi ikkita oddiy qoidasi. Mana shuni amal qilinsa, odam ulgursa bo'ladi. Ingliz tilida, demak, buni qanaqa qilib qo'llasak bo'ladi? Ingliz tilida bizga bitta unitdan uy vazifa bergan, biz uni tugatmagunimizcha o'rnimizdan turmasligimiz kerak. IELTS'dan bitta passage berilgan bo'lsa yoki o'shani tugatmagunimizcha turmasligimiz kerak bo'ladi. Nimaga deganda, fokus qilgunimizcha ketadigan 25 minut vaqt, agar turib hozirda yarimida tashlab ketsangiz, yana qaytib shu xuddi shu fokusni qilishingiz kerak. Yoki kino ko'rayotgan bo'lsangiz ham turgan joyida oxirgacha ko'rib qo'yishingiz kerak ingliz tilida. Nimaga? Chunki har safar buni yarimidan kelganingizda yana o'tirasiz, nima bo'ldi, eslamaysiz. Aksentlarni qayta tushunishingizga to'g'ri keladi. Demak, dars qilayotganda ham, so'z yodlayotganda ham, mana shu betni shuni tugating, keyin boshlang. Va qanaqadir kichkina narsalar bo'ladi. Masalan, uy vazifalaridan bittasi bo'lishi mumkin. Mana mana resurs chiqib kelish kerak. Bitta yangilik o'qib olish kerak yoki bitta after topib kelish kerak yoki 2 daqiqalik prezentatsiya qilish kerak. Shuni darrov qilish kerak. 2 daqiqadan kichkina bo'ladigan narsani darrov qilib tugatish kerak. Ana shunda o'qishda ham hamma narsaga ulgursa bo'ladi. Va uchinchi eng muhim maslahatim, dars qilish uchungina bu eng zo'r metod. Men o'zim ishlataman. Pomodoro usuli deyiladi. Bunda nima qilinadi? 25 daqiqalik timer olinadi. Soatda ham qo'yish mumkin yoki telefonda ham olinadi-da. 25 daqiqalik timer tugamaguncha o'rnidan turmaydi. 25 daqiqalik timer tugaydi, keyin 5 daqiqa dam olinadi va keyin yana keyingizga o'tiladi. Juda ham zo'r usul. Hozir men ko'rsataman mana qanaqa qilinishini. Hop, mana kiramiz telefonga. O'zi alohida timerlari ham bor, sotib olsa bo'ladi. Pomodoro deb skachat qilsangiz ham bo'ladi, lekin telefonni o'zinikidan ishlatsa bo'ladi. Mana 25 minut ko'zingiz ko'rinadigan joyga olasiz-da,
qo'yib qo'yasiz va o'sha tugamaguncha bu vaqt orqaga ketgani uchun sizdan hozir tugaydi deysiz-da, o'qishingizni tugatib qo'yasiz. Va doim studentlarda muammo nimadaki? Chalg'ish kuchli bo'ladi va mana shu taymerni qo'yganda maslahat berardim, palyot rejimini yoqib qo'yish kerak bo'ladi. Ya'ni telefoningizda palyot rejimini yoqsangiz, hech kim chalg'ita olmaydi, hech qanaqa xabar kelmaydi, telefoningiz jirillamaydi va o'sha fokusga kirib, yaxshilab joylashib olib, tugatib, taymeringiz tugagandan keyin turib 5 minut dam olasiz. O'zingizni xursand qilasiz. Shokoladga yeyishingiz mumkin, yoki borib shunday chalishingiz mumkin, ashula yeyishingiz mumkin, kim qanaqa dam oladi. Va 5 daqiqa dam olgandan keyin yana qayta pomodoro qo'yiladi. Bu zo'r usul, juda ko'p, hammaga yordam beradi. Men o'zim med student bo'lganimda ham va institutga tayinlanganimda ham va hozir ham nimadir o'rganmoqchi bo'lsam, shu usulni ishlataman. Hop, time management, vaqtni boshqarish va hamma narsaga ulgurish haqida ikkita kitob tavsiya qilishim mumkin. Bittasi bu ishlaydiganlar, oilasi borlar va o'sha o'qiydiganlar uchun, ya'ni yosh kattaroqlar 25 pluslar uchun. Bu kitob David Allenning Get Things Done, rus tiliga tarjima qilingan, Zavirshay dela yoki ishlaringni tugat degan kitob. Juda zo'r kitob. Va agar o'zbek tilida o'qishim kerak desiz, Cole Newportning diqqat kitobi, shunga yaqinroq, lekin sal boshqacharoq kitob. Ya'ni David Allenning kitobini tavsiya qilaman. Ikkinchi kitob, agar siz talaba bo'lsangizchi, agar siz imtihonga tayinlanayotgan bo'lsangiz, IELTSga tayinlanayotgan bo'lsangiz, ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangizchi, desiz, Thomas Frankning Better College Grades degan kitobi bor. Ya'ni yaxshiroq kollej baholari degan kitob bor. Bu qanaq qilib time management orqali yaxshiroq o'qish va yaxshiroq baholar olish haqidagi kitob juda yaxshi yordam beradi va aynan kollej studentlari, kollejga kirmoqchi bo'lgan talabalar uchun zo'r. Kitob juda oson ingliz tilida yozilgan. O'shaning uchun siz agar pre-intermediate va undan uyog'i bo'lsangiz, bemalol ingliz tilida bu kitobni tushuna olasiz. Kitob o'qishga vaqt topish ikki xil bo'lishi mumkin, ya'ni alohida vaqt ajratishingiz mumkin. Misol uchun, har kun ertalab men 15 daqiqa kitob o'qiyman, ya'ni uyqudan turaman, choy ichib, keyin 15 daqiqa kitob o'qib, keyin ketaman deysiz mumkin, yoki uxlashimdan oldin kitob o'qib, keyin uxlayman deysiz mumkin. Ikkinchi usul esa bu vaqt mavjud vaqtlardan foydalanish. Misol uchun, deylik, nonushta qilishdan oldin men o'zim kitob o'qiyman, yoki agar taksida yoki transportda ketayotgan bo'lsam, kitob ochib olaman. Har doim o'sha nimadir o'qishga harakat qilaman va mendagi kitob prilojeniyasi, ya'ni kitob o'qigan dasturim telefonimda ham mana shunda boshida turadi, ya'ni oldida turadi. Shuni doim bosishga harakat qilaman. Boshqa prilojeniyaga emas, ya'ni boshqa dasturlarga emas, aynan kitob dasturiga bosishni odam o'zining miyasi o'rganadi shunda. Va nima, mana bo'sh vaqtingiz bo'ldi deganda kitobga uzatasiz. 2 daqiqa yig'ilib, kun davomida yarim soat qanaqa yig'ilganini bilmay qolasiz. Va yana bitta usuli, agar yo'q, men faqat o'tira olmayman, ya'ni yo'lda yuraman, yuguraman desangiz, unda audiobooklarni tavsiya qilaman. Ya'ni podkastlar, audiobooklar ham asli kitob o'qishdan maqsad kitob o'qish emas, to'g'rimi? Kitob o'qishdan maqsad ilm olishku. Demak, siz ilm olsangiz bo'ldi-ku. Agar podkastdan olsangiz yoki audiobookdan olsangiz, u ham zo'r. Naushnikni taqasiz, eshitib keturasiz. Demak, 3 ta usul aytdik. Alohida vaqt ajratib o'tirish, unda ham boyiga pomodoro usulini qo'yamiz. 20 daqiqa, 25 daqiqa taymer yoqamiz, tugamaguncha turmaymiz. Ikkinchi usul, mavjud vaqtimizdan foydalanamiz. Misol, transportda ketyapsiz, kimdir kutyapsiz, bab Instagramga kirasiz, Telegramga kirasiz. Kitob o'qing, undan ko'ra 1 daqiqa, 1 bet. 3-uncu usul bu audioknigalar, audiobooklar yoki podkastlar. Bu ham zo'r yordam beradi. Men o'zim qachondir kitob o'qolmasam, har doim eshitib ketaman shunaqa. Odamlar bilan ishlash qiziq, odamlar bilan, odam yosh bolalar bilan ayniqsa, odamlarni har xil yoshligidan ko'rasiz-da, mana 2 yoshdan, 3 yoshdan, maktabda 7 yoshdan boshlab, to ularni o'sha 11 sinf 18 yoshgacha bo'lgan holatini, hamma yoshligi bola borsiz-da. Va har bitta yoshligi odam qanaqa fikrlashi, bola bo'lganingizda o'zingiz qanaqa bo'lganingizda sizga tushadi. Doim endi yosh bo'lib qolasiz doim qalban. Shu tomoni yoqadi, zo'r, ya'ni doim xursand bo'lib yurasiz, bolalarni qanchalik oson kulishi, qanchalik jindiradisini deydi-yu, ana quvonchga to'laligini ko'rasiz. Shu tomonlari yoqadi, ishimizni albatta foyda keltirayotganimizni his qilamiz-da. Ya'ni bola kelganda qanaqa edi-yu, ketayotganda qanaqa, bitirayotganda qanaqa, ko'z oldimizda turadi, o'sha narsa xursand qiladi. O'quv markazlarimizda ham shunaqa, kelganda bola deyarli hech narsani bilmay keladi, lekin ketayotganda ingliz tilida yo IELTS olib ketadi, yo o'zining fikrini bemalol ayta oladigan bo'ladi, yo kitob o'qiydigan bo'ladi, ya'ni o'zgarishlar bilan chiqib ketadi. Chunki bu til, bu fikrlash tarzi, bu madaniyat hammasi odamga yuqib keyin chiqadi. Bu albatta xursand qiladi. Chunki natijasini ko'rsa odam o'z-o'zidan xursand bo'ladi. Mana shu tomonlari qiziq albatta. Qarang, bitta kitob o'qish uchun yoki biror ishni qilish uchun o'zi zo'r insight bor. Biror ishni qilishingiz qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha ishni qilishga siz majbur bo'lib qolishingiz kerak.
majbur bo'lsangiz, nima ish qilib bo'lsa ham, nima usulni topib bo'lsa ham qilasiz-da. Misol, oling deylik, agar sizga kitob o'qish kerak bo'ladigan bo'lsa, demak siz bitta narsani va'da berib qo'ying odamlarga. Men misol uchun bitta zo'r prezentatsiya qilib beraman, yoki men sizlarga mamani tarixi haqida gapirib beraman, yoki men sizlarga mama romanini prezentatsiya qilib beraman deysiz-da, va'da berib qo'yasiz, karallab qo'yasiz deymanda. Lekin o'qimagansiz o'zi. Shunaqa motivatsiya keladi o'qishga, chunki siz ehtiyoj paydo bo'ldi. Ehtiyoj eng zo'r driver, eng zo'r motivatsiya beradigan narsa. Menga masalan uchun har kun 1 soat, 1 soat, 1 yarim soat kitob o'qishga nima motivatsiya beradi? Yoki qanaqa vaqt topamansa, topmasam bo'lmaydi. Boshqara olmay qolaman. Kompaniya mendan tez o'sib ketib qoladi bu degani, men sinib qolaman degani. Kompaniya masalan uchun 150% o'sdi 1 yilda. Men 150% o'sdimmi degan savol. Men o'smasam, demak ertaga top menejerlar yoki допустим, marketologlar, yosh bolalar keladi, mensimay qoladi meni keyin. Azizki deydi. Misol, o'shaning uchun ham men majburdan o'qiyman. Demak, biror ishni qilish eng zo'r usuli, vaqt topish eng zo'r usuli, uni majburiyatga aylantirishingiz kerak. Ya'ni o'sha ishni qilishga majbur bo'lib qolishingiz kerak. Misol uchun, IELTS imtihoniga registratsiya qilib qo'ying. Agar ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, beginnersiz, shunda oling-da registratsiya qilib qo'ying. 6 oy keyingi shunaqa lekin qiziydi, ana qiziydi chiz, ya'ni shunaqangi o'qigingiz keladi, ko'rasiz. 2 million pul tikib qo'ygansiz. Misol uchun, imtihon kelyapti, uydagilaringiz ham gap eshitasiz, lekin 6 oy ichida olmaysiz IELTS o'zi. 2 million pul o'l bo'ladi, zato 2 nomeringiz o'l bo'lmaydi-da. Motivatsiya bilan tez harakat qilib, vaqt topib o'qiysiz. Shunaqa biror narsaga erishmoqchimisiz, shuni o'zingizga majbur qilinglar. Bilet olib qo'yinglar, misol uchun, futbolga. O'qishga Angliyaga yoki davlatga shunda o'sha tilini o'rganish ham tezlashadi. Majbursiz chunki o'rganib borib gaplashish kerak. Kitob o'qish ham shunaqa. Misol uchun bitta joyga, misol ishga kirishga anaqaga intervyuga yozilib qo'ying. Top menejerligiga yoki tam o'zingiz umuman tushunmagan sohaga. Bir haftadan keyin intervyu. Voy, shunaqa titib tashlaysiz hamma yoni. Ha, buni hosil qilishingiz kerak. Misol uchun nimaga Toshkent shahrida, Toshkent shahridagilardan ko'ra viloyatdan kelganlar ko'proq harakat qiladi. Nimaga Amerikada amerikalik local aholisidan ko'ra immigrantlar yaxshiroq harakat qiladi? Bu oddiy qoida, oddiy qoida. Kelgan odam doim 2 barobar ko'p harakat qilishi kerak. Chunki uning uyida misol uchun doim rasod kutib turibdi. Ya'ni bizaniki misol uchun 20 yoshli bola, shu yerda tug'ilgan bola deylik, hech narsaga erisha olmasa, deylik, pul topa olmasa nima bo'ladi? Hech nima yo'qotmaydi, to'g'rimi? Ha, komfortda, ota-onasi bor, bolam hech nima qilmaydi, mana uyi bor. Hech kim ertaga ishini taqillatib arenda so'ramayapti, yoki uydan haydab yormayapti. Lekin o'sha bola nima qilish kerak desa, alohida uydan chiqib ketib arendaga tursin, o'z-o'zidan miyasi ishlashni boshlaydi. Yo, men 500 dollar pul topishim kerak ekan deydi. Va men ingliz tili bilmasam 500 dollar pul topa olmas ekanman deydi va o'rganishni boshlaydi. Ya'ni mana shunaqa majburiyat qilinadi. Albatta, komfortda qolaversiz, o'z-o'zidan komfortda o'sish bo'lmaydi-ku. Demak, odam o'zini diskomfortga tashlash kerak. Videoyimizda time management haqida bo'lgani uchun, hamma narsaga ulgurish haqida bo'lgani uchun ham videoyimiz juda ham qisqa bo'ladi. Ya'ni biz hamma ma'lumotlarni 15 daqiqaga sig'dirishga harakat qilamiz. Time management haqida, vaqt boshqarish, energiya boshqarish haqida nima savollaringiz bo'lsa, izohlarda qoldiringlar. Men o'zim hamma savollarga 2 sutka davomida javob berib chiqaman. Ha. Mustaqil savol bo'ladi.